Orada çünkü bizzat Nima deysizlar, tog'alar haqiqatdan shunaqa ham o'zi tabiiy qo'nimi? Efekti shunchalik qo'yinglar. ilan. Ha? Abrorika. Tog'alar, bu nima deysizlar? Mana u qiz qanaqa shart qiladi, mana meni kelib siz chiqirib ketalarmi yutsam? Unaqa gaplar gapirmay ammas Ye? Yeriz var mı? Eri var mı? endi Eri? yo'q endi unaqa gaplar gapirmang deb bu unaqa emas bolalari bor qiz G'oz yutib olsam, men shart bersam. Manga gapirmayapsan, manga shart bersam. Azbek, Vaalaykum assalom. Singlim keling. Yangi o'qituvchimisiz, siz eski o'qituvchimisiz? Startni abrorga tutasham aytib bosdingmi? Startni bosdingmi? Bu pazarga tushyapti. Bilar. Voy. Ha tushaverad, to'xtaydi, kelishib olaylik, qaranglar. Qanaqa shartda o'ynaymiz? Yo'qki bermay, blok qilib tashlaydi, yanjiz to'ki bermay. Takoy normal, chiroyli bering. Donatorlarimiz jahli chiqadi, o'ynamaysanlar, tashlamayman unga podarka deydi-da bizaga. Agar sanlarni xo'rligan yomon jistoki bersang deydi. Tashlamayman podarka o'ynamalaring, chiqib ketlaring deydi. Shuning uchun takoy unaqa jaslab emas, takoy normal shart bering. Qiladi bu qizlar ham. Yo, mana u qiz qanaqa shart qiladi, mana u pastdagi. Ham kiradi, tuxum ham chaqa qiladi shartni. Qiladi shart aziz. Düşke kirib. Düşke kirib ko'milalami qiz. Men kelami qo'lim düşke kirib. Men ikki qo'lni boshdan suv quyib ko'milasan dedim. Shunda kiyimidi tushdi bandi. Qiladi aziz. Ha, qilaman. O'g'illar nima deysizlar? O'g'illar nima deysizlar? Bir olib kirding, olib kel, bu yoqqa olib kel. Nima deysizlar? Go'mi? Go'mi tushga kirgizamizmi? Qani bitta boshingchi bo'libdi. Birinchi razminkasi bitta ko'raylikchi. Razmin, o'g'illar hamma padlisa qilsin. Hamma padlisa lak. Bitta razminkasini ko'raylik to'g'ilar. Bitta razminkasini bilaylikchi. Men deysam, mana bu narsani o'g'lim. O'g'illar nima dedi? Razminkani bitta ko'raylikmi? Razminkani bir. Mana to'xtanglar. O'yin qizisin. Bu jamani topib totaman men o'zim. Topib totaman men o'zim. Jamani totaman men. Java. Bomaga Javaga shart berasizlar. Joski shart berasizlar Javaga. Sengacha. Men menga lux kerak. Menga lux kerak. Men podpiskamda bor. Lux. Ketdik go. Ola qani go. Bismillah rahmon rahim. Biz yutqizamiz. Like, ham kuchli. Qani? Java bilan. O'g'lim, ilohomi. Xotinim. Men kuchsizman, men kuchsizman. O'g'lim, men kuchsizman. Qani, bizda ham kimga shart yo'q, bizda ham hozir odam kam. Endi ko'payamiz. Qani? Bilaman. Go, o'g'lim, go. Balkonga beringlar. Bolalar kelishdi, bolalar, poddержка qilinglar, пожалуйста. Пожалуйста. Bo'ldi. Qani o'g'illar, bular sovuq bilan o'chirib qo'yindi. Bo'lmasam Javani ham tortasizlarmi bechorani? Menga bitta qizni berasizlarmi? Bolalar bilan qizlar bo'lsin, davay. Bo'ladi. Bolalar bilan qizlar zo'r o'yin bo'ladi. Zo'r. Mayli xo'rlasing, xo'rlanimiz yutdi. Bu chopasi ha. Voy, a, faqat quloqiga tepargan saqitni qilib tashlaydi onosh. Olar go. Qani o'g'illar, hamma bittadan padlisi. Bundan keyin boshlaymiz, to'xtaylik, hamma padlisa lak ko'payib olaylik. Hamma padlisa lak o'g'illar. Java sen qatyapsan, ey, qotyapsan, ey. Qotib qo'yapsan. Ay Kimga berish kerak shartda, ey, o'sha. Düşkop qilib cho'miltirasan. Cho'milaman deyishdi.
hamasi cho'milaman deydi. Dushga olib kirasan. Senga ishonaman men. Senga ishonaman men. Davlat senga ishonaman. Agar cho'miltirmasang, sen o'zing cho'milasan. O'zing ishton cho'milasan. O'zing cho'milasan. Balkon og'alar qisqir bilan deb balkonga chaq, anaqa qilib olay, o'rab olay balkon, balkon. YouTube bermasanglar bo'lmaydi. YouTube bermasanglar bo'lmaydi. YouTube bermasanglar bo'lmaydi, axalar. Boyagida shitlar uchiringlar, shitlar uchirib yuboringlar boyagida. Yaxshi, zo'r. Javoblaringiz yaxshimi? Zo'mdan. Japa yaxshimisiz? Irosiz yaxshimisiz? Munus siz yaxshimisiz? Baba. YouTube beringlar. O'g'lar hamma padalisa like, padalisa like. Padalisa like o'g'lar. Hamma ekran padalisa o'g'lar. Assalomu alaykum. Yangi kirib kelganlarga assalomu alaykum do'stlar. Hamma like padalisi to'g'ri. Hamma like padalisi. Ularni bir dushga olib kiraylik-chi. Ancha bo'pti. Ular dushga kirmagan, ya'ni ancha savob bo'ladi, bir cho'miltiraylik bularni. Savobga qolamiz. Mana buni cho'miltirish kerak, bir qoldim men. Juma, juma kuni bir cho'miltirib bular, ulg'aygan kuni bir cho'miltiraylik. Voy. Yer rahmat jonlar. Ketib bitta bosinglar balkon. Hamma birlasi, like. Hatiyami. Qo'lidan kelganlar like urib bersin do'stlar. Qo'lidan kelganlar like bo'lmasan. Ey rahmat jonim sog' bo'lsin. Qaralinglar biz. Oliy ma'lumotli qizlar, ayollar bizda. Odda rahmat. Voy, qaysi somsaga tushdi bu? Ket. O'g'lar, hamma fabratski like padlisa qilib bersin. Hamma like padlisa o'g'lar. Hamma qo'y, meni birinchi shartdan biz qat'o'tir. Meni to'g'lar shart qo'yib o'tir. Meni ana Javaga ham ot qo'tag'i ham tushirib Java nunda turar pastga. Java pastdan nunda turar. Otaq sen bilan o'yinda turardi, bechara. Hozir jala 5 ta shit topdi. 5 ta shit topgan. Sen bilan o'ynasam bilan qotadi. Qo'qamiz o'tkazaman sizdan. Tik bor bilan qo'yingizlar. Rahmat. Hozir oxirda otishamiz. Blok bo'lar ekan, kecha kuni 2 marta siz bilan qasdan sizni o'ynasam blok bo'laveraman. Alvar kiyib oling. Yuzib chiqasim ishda. Rundur. Yutamiz xudo qolasa yutamiz. Inshaalloh yutamiz. Muhammad aka ketdi o'g'lar, hamma padlisa like. Padlisa, hamma birlashsa do'stlar. Bitta hamma like padlisa bosdi. Ketdi o'g'lar. Hamma bir asabga padlisa o'g'lar. Ya bu ahvol chatoq-ku, ahvol chatoq-u. Oy, ayda qoldirmanglar bu. Bu mana haromi akot o'ynagan. Ham yo poydasi ham yo bu bechorani. Buni bir poydasi ham yo'q, e? Ko'staymasin. Artyom aka kirmasangiz bo'lmaydi bor-ku, og'am, kiring og'am. Nechiga? Buni bir bor deni. Poydasi ham yo'q buni. Poydasi ham yo'q, hech ko'staymasin buni ya. Bo'l. Aziz qotyapsandir. Bo'l. O'g'lar, hamma like padlisa qilib berdi. Qotyapsan sen. Men qotyapsanmi? Qotmayapsiz? Ha, aslida qotyapsan. Yo'q, qotmayapman. Balkon yaxshimi? Yaxshimi? Balkon YouTube da. Qo'rliydi hozir bizga. Ha? Bo'ldi ma, ko'r. Vay vay aka, bitta kotini yorib bering aka. Kotini yorib bering. Voy, bo'ldi. Voy, voy. Uyidan berib senga padalga birinchi marta tushdi. Birinchi marta padalga tushdi. Mushuk bo'y. Taqdirma, mana akam bo'ladi. Birinchi marta senga padalga tushdi. O'tdan yema. Ketdi go'g'a. Menga emas, Javaga tushdi. Ha.
Mersi davaga urup yutdirin aka. Go. Davaga urup yutdirin aka. Go. Go. Bitta suyu urup yutdirin. Bosmayo'g'a. Bilat, ketdi o'g'lar bitta udar kereta bizga. Bitta sikir. Sikir kerak. Bitta bo'ri chiroyli. Qo'lingizdan keladi og'am. Bitta bo'ri chiroyli. Go. Ayvay aka, ayvay aka, bosi. Aka bitta u berdi. Ayvay aka, bitta bo'ri og'am. Bitta bo'ri. Qo'lingizdan keladi aka. Manatlarning birisi zo'r aka. Go. Vannaga kirib usbeklarga suv quya olasizlar. Men o'shanga shart beraman. Voy, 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 voy. Bitta, bitta uda. Bitta, bitta Muhammad aka, bitta Botanka. 1-0 ga oxirgi o'yinlar. Ket, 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 go, go, go. Voy, voy aka, avva. Legendalar. Legendalar, go. Voy, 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 voy. Biz yutdik. Qo'yaman. Bo'l, qo'yaman. Ha, taqoq izimi. Javob sizdan. Taqoq izimi. Ikkomizdan. Kelma, kichkina suv qilib qo'ymanglar.